Singlingizni ko'rgani boring. Bemor bo'lsa yonida qoling, opangizni ko'nglini oling. Bu so'nggi kun bo'lishi mumkin. Yaqin jigar, tog'ayu amma, bir-biriga omonat hamma. Nima sizni mehringiz kammi? Bu so'nggi kun bo'lishi mumkin. Dunyo bir kun bizdan qoladi, jonni bergan jonni oladi. Eh, eslasam qo'rquv soladi. Bu so'nggi kun bo'lishi mumkin. Bugungi ish ertaga qo'ymang. So'zlarimni yolg'onga yoymang, tahoratsiz, namozsiz yurmang. Bu so'nggi kun bo'lishi mumkin. Xabar oling ota-onadan, qariganda ketmang yonidan, yaralgansiz uni qonidan. Bu so'nggi kun bo'lishi mumkin. So'rab qo'ying rozi rizolik, so'rab qo'ying rozi rizolik. Bu so'nggi.